Qasaqcha olib qo'yamiz o'rtoqlar, har bir g'alabaga. Malades. O'ng qo'limda. Chiroqchidan Abdurazzoq palvon. Ey, kor, bu nima palvondi? Turg'iz palvondi, turg'iz. Malades. Ekkar kime aytib aynaltirib uradi? Tondirgan onjapqanda ekan. Chale qarsaqda ekkar malades. Davraga chiqqan bitta ham olishmaydi. Yo'qol. Bitta ham olishmaydi. Bo'ldi halol. Norquvat palvon. Bosma, bosma. Hamozatiga kirib, 5-6 turib ketdi.